Assalomu alaykum. Hammalaringga assalomu alaykum deymiz. Yangi videoga xush kelibsizlar. Demak, bu safargi qilmoqchi bo'lgan vlogimizdan asosiy maqsadi sizlarga o'zimiz o'qiydigan universitet hamda bu universitetga qanday kelganligimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Demak, birinchi bo'lib nimadan boshlaymiz? Birinchi bo'lib bu yerga kelish qanaqa dokumentlar, bu yerda o'qish qoidalari, qanaqa fakultet, hammasi haqida qisqa ma'lumot bersang. Xo'p. Demak, biz hozirda ushbu universitetda Finance and International Investments fakultetida ta'sil olyapmiz. Ya'ni o'zbekchasiga moliya va xalqaro investitsiyalar. Shu yo'nalishda ta'sil olyapmiz. Demak, birinchi bo'lib hamma qiziqadigan narsa bu qancha pul ketadi, qancha kontrakt to'lanadi, bir semestrga ham to'lasa bo'ladimi degan savollar tug'ilishi mumkin. Bir semestrga yoki to'liq yilga to'lash bu o'zlaringa bog'liq bo'ladi. Endi summasiga keladigan bo'lsak, 2100 yevro to'lanadi. Bir yilga. Buni 2 semestr bo'lib to'lash imkoniyati bor. Xuddi shunday bo'ladi. Bundan tashqari boshqa yo'nalishlar ham bor, lekin anchagina boshqa universitetlarga taqqoslaganda yo'nalishlar kamroq bizning universitetimizda. Yo'q, teskarisini aytgan bo'lardim. Bizning universitet hamma yo'nalishni qoplab oladi. Meditsina, huquqdan tortib, iqtisod, tabiiy fanlar hammasi bor bizning universitet. To'g'ri. Chunki Varshavadagi eng katta universitetlardan biri hisoblanadi. Bizning universitet Polsha davlatida birinchi o'rinda turadi. Yevropada top 10 talikka, dunyoda top 500 talikka kiradi. U degani, demak, O'zbekistonga ham diplomi o'tadi. Misol uchun bitta tahsil olib turib O'zbekistonga borib bemalol ishlash imkoniyati mavjud degan. Nasrifikatsiya qilish kerak emas biz diplom. Undan tashqari yana bitta plus tomoni bor. Misol uchun Koreyada, Amerikada yoki boshqa davlatlarda bakalavriatni o'qiydigan bo'lsalaring, hamma joyda menimcha adashmasam 4 yil bakalavriat. Bitta plus tomoni bor, bitta 3 yil. 3 yil. Bakalavriat 3 yil. Yana 1 yil vaqtimiz bor. Praktikaga 1 yil. Bir yil ortiqcha mana vaqtimiz ham bo'ladi. Bu bizni foydamizga ishlaydi. Xo'p, bundan tashqari endi universitetga kirish talablariga keladigan bo'lsak, universitet nimalarni talab qiladi? Ya'ni talabalardan. Birinchi o'rinda IELTS sertifikat minimum 6 bo'lishi kerak. Undan tashqari kollej yoki akademik litsey baholarida umuman 3 bo'lmaslik kerak. Yana nimalar? Agarda kollej baholaringiz, litsey baholaringiz hammasi 5 bo'ladigan bo'lsa, bu yerda scholarship olishingiz mumkin, ya'ni 70% kontraktdan ayirib tashlaydi. Siz bor yo'q 30% ni to'laysiz kontrakt. Bu degani 630 yevro degani. 830 yevro. 830 yevro bo'ladi, chunki biz foreigner student bo'lganimiz uchun $200 to'laymiz ortiqcha. Bizda ham xuddi shunday bo'lgan. Misol uchun hozir biz 1 yilga pul to'laganmiz. 830 yevroda dollarga bichadigan bo'lsak, taxminan $1100. $1100 pul ketadi. Polshada top ranked universitetda $1100ga bu juda ham bir yaxshi bo'lsa kerak. Qolgan davlatlarga solishtirganda ham bu anchagina yaxshi. Endi chalg'imasdan dokumentlarni davom ettiramiz. Ya'ni biz IELTS'dan 6 ball minimum bo'lish kerak dedik. Kollej litsey diplomida 3lar bo'lmasligi kerak. Bo'lsa ham menimcha iloji bor. Undan keyin u diplomni albatta notariusdan tasdiqlatasizlar, polyak tiliga o'zbekchadan polyak tiliga tarjima qildirasizlar. Keyin davlat test markazidan apostil olasizlar diplomga. Buni hammasini qiladigan tashkilotlar bor, hammasiga yordam beradi. Keyin Toshkentda har xil sentrlar bor, mana shunaqa agentliklar bor. Dokumentlar tayyorlashga sizga yordam beradi, arzimagan pul evaziga. Shuni maslahat bergan bo'lardik. 1 million yoki 1 million 200 ming xizmat haqqi olishadi, lekin hamma dokumentlarni bekami ko'z qilishadi. Arziydi, posolstvada ham visa sport zo'r bo'ladi. Visa atkaz bo'lmaydi, bemalol olasizlar. Endi xo'p, diplom, IELTS. Keyin recommendation letter bo'ladi. Ya'ni sizga nisbatan tavsifnoma, o'qigan kollejingiz direktoridan yoki bo'lmasa birorta o'qituvchingizdan, shunga o'xshagan siz haqingizda siz hali
Tavsiyanoma. U shunaqa shunaqalarda o'qidi, shunaqa shunaqa narsalarga qobiliyati bor. Shunga o'xshash narsalar bo'ladi. Maktab yozish kerak, o'zingiz yozsangiz ham bo'ladi. Iloji boricha sizni ancha nima desa bo'ladi. Ko'tarish kerak. Har tomonlama bilimi bor degan ma'noda yozib berish kerak. Keyin undan keyingi dokumentlar bu posolstvoga yig'iladigan dokumentlar eng muhimlarini aytamiz biz. Rasm, ariza, keyin eng zo'r tarafi $4,500 shotingizda pul ko'rsatishingiz kerak posolstvoga. Undan keyin yana sponsor ko'rsatishingiz kerak. Masalan, sizga birorta varoq beradi firma, bir yilda shuncha oylik oldi, mana borganda mana mansha oyligini hisobiga yashaydi. U yog'ini tushunasizlar o'zlar. Ko'pchilik shu ota-onasini sponsor qilib ko'rsatadi. Misol uchun menda bo'lgan narsani sizlarga aytib bermoqchiman. Menda dadamlarni oylik ish haqini olib borganman, lekin oylik ish haqi ularda chamasida, ularda fikrida yetmagan. 1 million 700 ming, 2 million orasidagi oylik edi. Xo'p, xullas posolstvoga keyin 60 yevro bu kirishingizga to'laysiz. Boshqa menimcha bir arziydigan narsa qolmadi shekilli. Keyin hech qanaqangi viza risk bo'lmasa kerak. Ya'ni viza beradimi yo'qmi degan ikkilanish bo'lmaslik kerak. Chunki biz 10 kishi topshirganmiz. Bir vaqt o'zida 10 kishiga bir vaqt o'zida viza chiqqan. Hech kim atkaz olmagan. Hamma dokumentlaringiz joyida bo'lib, aniq qiladigan bo'lsangiz, hech qanaqa atkaz bo'lmaydi. Keyin eng muhim narsa Polshada studentlik hayoti haqida gapirmoqchimiz. Gapiramizmi bugun? Keyingi videolarda gapiramiz. O'zi ko'paydi. Demak, sizlarga Polsha haqida universitetimiz haqida qo'limizdan kelgancha ma'lumot berdik. Hali universitetimiz haqida ham vloglar qilamiz. Etga borib, universitetimiz binolarini sizlarga ko'rsatamiz. Umid qilamizki, bugungi ozgina bo'lsa ham bergan ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'ladi. Xayr, hammaga omad. Keyingi vloglarda ko'rishguncha, xayr, sog' omon bo'ling.